Çünik, çünik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli kamanda mana Ibrohim akamni ko'rib qoldim. Hozir o'qishda mana Ibrohim akam keldi, Xudo xolasa. Tojikistondan qaytdilar Ibrohim akam. İki oz gapir Ibrohim kamanda yetasha boraman. Assalomu alaykum, hurmatli kamanda. Sog' bo'linglar, hammalaringizni kirib kelgan Ramazon oyi bilan tabriklayman. Bu oyni barcha yaxshiliklarini Alloh barchalariga nasib qilsin. Sog' bo'linglar. Jonlaringiz omon bo'lsin.